o'zbekiston xalq ta'limi vazirligi rasmiylaridan biri ozodlik bilan suhbatda har bir maktabda o'quvchilar xavfsizligini ta'minlash maqsadida bittadan qo'riqchi shtati ochilishini tasdiqladi har bir maktabga formali ko'riqchilar qo'yiladi alohida shunday shtat tashkil etiladi ichki ishlar bo'limlarida maxsus tayyorgarlikdan o'tgan qo'riqchilar maktablarimizni qo'riqlaydi dedi vazirlik rasmiysi buning uchun ichki ishlar vazirligi tarkibida maktablarni quriqlovchi alohida qism tuzilishi ko'zda tutilmoqda aytilishicha hozirda yoshi qirq beshgacha bo'lgan jismonan kuchli fuqarolarni ishga ollash jarayoni boshlangan bundan tashqari har bir maktabda favqulodda holat yuz bergan taqdirda militsiya patrul xizmatining maktabda zudlikda yetib kelishini ta'minlovchi xavfsizlik tugmalarini o'rnatish ham ko'zda tutilmoqda podrobna uz nashrining yozishicha poytaxtdagi ayrim maktablarda allaqachon xavfsizlik tugmalari o'rnatilgan o'zbekiston maktablarida xavfsizlik choralari so'nggi oylarda mamlakatning bir qancha maktab kollejlarida shubhali qorabayroq va tahdidli varaqalar topilishi hodisasidan so'ng kuchaytirilmoqda o'tgan yilning avgust oyida esa toshkent shahrining yunusobod tumanidagi ko'prikka islomiy davlatnikiga o'xshash bayroq osib ketilgan edi o'tgan oy toshkent viloyatining parkent tumanidagi maktab va kollejlarda suriya va iroqda faoliyat qilayotgan islomiy davlat yoki ishitga oid ekani aytilgan varaqalar topildi shu oy boshida esa toshkent viloyatining yangi yo'l tumani maktablaridan birida qolaversa buxoroda ham islomiy davlat guruhinikiga o'xshash bayroq osib ketildi shubhali varaqa va bayroqlar topilgan maktab va kollejlar bir necha kunga yopib qo'yildi maktablarda shtatli qo'riqchilar qachondan ishga kirishlari ma'lum emas o'zbekiston xalq ta'limi vazirligi rasmiysi masalaning moliyaviy jihati hozir ko'rib chiqilayotganini aytdi alohida shtat ochiladi ularga oylik to'lanadi o'zbekiston moliya vazirligi bilan hozir mana shu masala muhokama etilyapti dedi vazirlik rasmiysi ayni paytda toshkentda o'rta maktablardan birining mudirasiga ko'ra o'rta maktablarni qo'riqlash o'qituvchilar hisobidan amalga oshirilmoqda нам почему то тоже дают усиление и заставляют чтобы adminiистрация школы дежурила hozir har kuni усиленi haqida tepadan topshiriq olyapmiz har kuni kechqurun bir o'qituvchi navbatchilikka qolyapti yigirma beshinchi mayga ham uniy deyishyapti bu o'qituvchilarni ishiga halal beryapti o'quv jarayoniga salbiy ta'sir qilyapti alohida qo'riqchi qo'yishsa durust bo'lar edi deydi maktab mudirasi это же влияет на учебный процесс а как всю ночь например продежурить а утром в восемь утра проводить линейку и так вот часто же бывает ayni paytda suhbatdoshning aytishicha o'zbekton maktablarida o'qituvchilar va o'quvchilar favqulodda holatlarda qanday yo'l tutish kerakligi bo'yicha tushuntirish soatlari ham o'tkazilmoqda